talep etiladi. Ana endi jamoalarni kutib olamiz do'stlar. Surxon haqida faqat ijobiy fikr bildirmoqchiman. Surxon jamoasi chempionatda 7-chi o'rinda. Bu klub muxlislari bu yerda milliy terma jamoamizda o'ynaydi. Yarim tarkib va albatta salohiyati juda katta bo'lgan futbolchilar. Tajribali paxtakorga qarshi o'ynash Surxon o'yinchilari uchun ham oson bo'lmaydi. Lekin ular grantlardan qolishmadi. Xullas, Surxon haqida aytadigan fikrlarimiz ijobiy. Bu jamoa mavsum e'tibor qaratib o'taman. Mana Paxtakor jamoasi tarkibi 4-1-2-2-1. To'g'rirog'i 4-1 4-1 taktik ko'rinish bu yerda Paxtakorda. Jetang zonasida o'ynayotgan Hamrobekov oldinroqda qanot vingerlarni to'ldirib o'ynaydigan ikkilik ham bor. 3-2-2-2-1. Sal boshqacharoq aytganda, o'yinni boshlashni keyin ma'qul ko'rdi, uchrashuvga start berildi. Ana endi tarkiblar hakamlar bilan tanishdik. Mezbon Paxtakor, darvozabon 35-chi raqamda Sanjar Quvatov. 3-chi Hojakbar Alijonov, 4-chi Davronbek Tursunov. Mana ko'pchilik oldinga o'tdi. Mana hujum tashkil etyapti. Hatto ular xavfliroq hujum tashkil etdi. Ko'pchilikda penalti bo'lishi mumkin degan savol ham tug'ildi. Mana bu zarba noaniq ketdi. O'yin nima endi bu yerda o'rinbosarlar tarkibida ham toblanib chiqib kelayotganligini aytish kerak yoshlarni. Mana kurashdi. Darvozabon bilan krosslar bo'yicha ham hatto nihoyat Tursunov oldinga to'pni yetkazdi. Zarba darvozabon o'zini. Paxtakor Tursunovdan adashidan to'pni qabul qilib oldi. Ikkita o'yinchini mana shu bitta harakati bilan ortdan to'p tashlab beriladi. Ikkinchi qavatda kurash kechadi. Paxtakorning 7 nafar futbolchisi kurashga kirishdi. 7 nafar futbolchi jarimadan kechishi dedi. Shu topilmani qo'yib yuborish kerak emas men nazarimda. Jamoa uchun juda foydali hujumchi. Hozir to'p jarima maydonchasiga yetkazib berilyapti. Hujum davom etdi. Zarba bilan tugadi, lekin himoyachilar darvozaga o'tkazishmadi. Shu yigit mavsumni eng yaxshi o'tkazayotganlardan biri. Va Tursunov zarba berdi. Quvvat ushlab oldi. Kecha endi stadiondagi atmosfera endi o'zgardi. Bugun ham agar mana shu bugun 15 ming nafar ko'z o'ngida o'tsa, bu hujum mushinda. Hozir esa zarba. Mana sizga Quvatov. Do'stlar, Buxoroga qarshi o'ynadi. Paxtakor 1-0 hisobda yutayotgandi. Buxoro 0-1 ga boy berayotgandi. 90+3 da penaltidan Abbos Otaxonov gol ura olmadi. Quvatov o'zini ko'rsatgan. Paxtakorda tanaffus Superligada bo'lgani bilan bu jamoani yaxshi sifatli o'yin ko'rsatayotganligi o'z-o'zidan emas. Aslanov ham to'qif ustligi zo'r ishlayapti. Hozir esa hakam yordamchi hakamga ko'makka keldi. Uni o'rab olishdi futbolchilar. Turg'unboyevga tushuntirishlar olib borildi. Futbolchi Asilbek Jumayev ham mana hozir ham epizodda u ishtirok etgan raqib futbolkasidan tortganga o'xshadi. Azimiddinov unga tashlanib qoldi. Dimitrovda jamoasiga g'alaba keltirgan golga mualliflik qildi. Hozir Turg'unboyev zarba yo'lladi. Darvozabon o'zini ko'rsatdi. Mana Paxtakor. Gol bo'lishini faqat darvozabon xohlamadi, oldini oldi. Mukammal edi. Zarba kuchli edi. Zarba darvozabon o'zini haddan tashqari yaxshi his etdi. Ya'ni bu yerda muvaffaq ko'ramiz. Chiran zarbaga tayyorgarlik ko'rdi, pas zo'r bo'ldi, lekin Saifovdan uzatma va hozir amallab qaytarish Surxon futbol raqobat tomonidan aytayapman, bir-biriga jamoalar ochko bermasligi uchun. Mana oyog'iga to'pni to'g'ri tushira olmagan Turg'unboyev, lekin ofsaydni eslatib o'taman. Hozir Doston Tursunovdan uzatma, darvozaga zarba yerga tegib yo'nalish o'zgardi. Darvozaga to'g'ri urgandi. Hozir Turg'unboyev foydaliroq bo'lishi mumkin. Tursunov yaxshi uzatib berdi, boshiga tashladi. Ta'qib ham yo'q ekan. Noto'g'ri ta'qib bor edi-ku, bosinmasakmiz keyinroq do'stlar, chunki futbolchilar almashtiriladigan daqiqalar yaqinlashyapti. Hojakbar Alijonov to'pni qabul qilib oldi, sherigiga yetkazib berish uchun oldinga tepdi va himoyadan chiqib ketish uchun harakat qilayotgan futbolchilar bir-birlari Surxon zaxirasida Azizxon Isoqov darvozabon, futbolchilar Shamil Gasanov, Timurlan Jamoliddinov pasport bo'yicha
Buyurdu. Bu yaxshimiz. Eshitdingiz. Mumkin, lekin menimcha cross bo'ladi. Doston ha, yerlatib yetkazdi. Bu vaziyat hech bitta o'zgarish. Hozir uzatma yuqoridan top oldinga yetkazib berildi. Zarba va chirron hal qilishi mumkin edi. Ozgina qoldi, ozgina. Oladi hozir esa ofsayd yo'q. U zo'r topni qabul qilib oldi, o'ziga bo'ysundirdi, zarba berdi. Mana qarang, Hamrobekovdan uzatma. Ofsayd yo'q, zarba. Ozgina nol. Azim Dinov. Foyda buzildi, kartochkami? Menimcha kartochka ko'rsatiladigan holat. Qizil to'g'ridan to'g'ri Azim Dinovga. To'g'ridan to'g'ri qizil. Mantiqsizlik bo'lib qolardi. VAR ko'radi qizilni masalan. O, top ketaydimi birinchi? Raqib oyog'imni ko'rsating. O, top ketaydi yo birinchi. Oyoqqa tekkan bo'lsa bu to'g'ridan to'g'ri qizil. Top ketaydi. Ko'rib chiqish kerak buni. Mening fikrim shunday. Ko'rib chiqilsa ham kerak. Do'stlar, qarang, vaziyatdan kelib chiqib, ular ham menimcha bu yerda endi bu biz ko'rishimiz uchun emas, hakam hozir ko'rayapti. Shuning uchun mana qarang. Topga qarang, Azimiddinovning oyog'iga qarang. Bu kadrdan ko'rinmaydi. Aytdim-ku, to'g'ri qaror keldi, hakam. Bu endi bahs emas, do'stlar. Hozir Sobirxo'jayev Chirran zarba, gol! Chirran! Har bir vaqtini kutdi va kichik imkoniyatdan foydalanib, mavsumdagi 9-chi golni urib ketyapti. Safi ham kichik edi, qarang, e'tibor bering. Xo'p, Hojakbar Alijonov pas berdi. Keyin yurish Sobirxo'jayev Chirranga u kichik hududda topni o'ziga bo'ysindirib olib, raqiblarini bitta harakat bilan chalg'itib qarang. Bo'ysindirdi, o'ynadi, tepdi, gol urdi 7-likka. Mana serbiyalik hujumchini menimcha bu ulkan tajribasi va mavsumdagi 9-chi goli. Paxtakor Surxon bu yerda yana shu narsaga ham e'tibor berish kerak deb o'ylayman. Nemelini charchaganligini ham hisob qo'lgan bo'lishi mumkin. Bundan tashqari Iberiyalik hujum boshlar olmadi. Hojakbar to'pni egallab oldi, tezlikni ham oyitdi. Doston hal qilishi mumkin edi. Hamdamovga mana mana qarang. Pas, zo'r yurish, hammani chalg'itib bu yoqqa beryapti. Doston esa tepa olmayapti. Bo'sh qolgan darvozaga to'pni to'g'rilash